bilan, fayzu barakati bilan, ilmi ziyodaligi bilan, ota-onasining mehribonchiliklari bilan bergan bo'lsin. Mana shu yerda o'tirgan barcha aziz mehmonlarimizni yuraklaringizda, qalblaringizda yaxshi niyatlaringiz, orzu-havaslaringiz bor. Mana shu yaxshi niyatlar, orzu-havaslar amalga oshsin. Mana shunaqangi nabira ko'rmaganlarga shunaqangi solih-solifa nabiralarni bersin. Sizlarni qatoringizda bizga ham bersin. Bizni ham to'ylarimizga boringlar, xudo xolasi. Onalarga naqadar og'irligini biz o'zimiz ota-ona bo'lganda sezamiz, to'g'rimi? Onalarimiz baxtimizda sog' bo'lsin. Hammamiz onalardan dunyoga kelganmiz. Shuning uchun onajonim, bugun senga bordir aytar so'zlarim, sen tufayli yorug' jahon ko'rdi meni ko'zlarim. Avaylading bag'ringda 9 oyu 9 kun degan bir onalarimizni ulug'lab aytgan qo'shig'imiz bor, shuni aytib beramiz. Keyin sho'x qo'shiqlar bo'ladi. Yangi mullolar, kelinlar, opa-singillar, keyin davraga marhamat qilasizlar. Onalarimiz uchun bitta guldiroz qarsak chalib qo'yinglar, iltimos. Onalarimiz sog' bo'lsin. Bizni boshimiz yerga yetguncha onalariga ta'zim. Sen is
Sağ olun, selamlar diliyorum.